Bolalarni aynan, chunki oy sizni kutib kelgandan keyin dam olgandan keyin bu kunisiga qilinadi, kelib turib keyin qilinadi. Hozir yiqilasiz. Ha, shu kuni qiladi. Ha. Kechqurun kelsam agar ertalab уже tayyor bo'ladi. Biz mana qo'noq. Opa, shu kuni qilmaydi. Shu kuni Mayli, siz Ha, shu kuni qiladi. Payshanba kuni uchib kelgan, shanba kuni. Ayangni nomi Ha, solmi? Unda anavi bo'lmaydi. U xilda nimasiga kelgan odam Emas, yaxshi nima biz qilish kerak. bo'lmaymiz. Eskirib qoladi unda. Yo'q, hamma mana narsa qilib shunaqa. Biza hozir Yo, narsa kelgandan qildi. Shunday kelib mashinada kutib oldi, hamma kutib oldi, ungacha Man 3 kun beraman. tayyorgarlik qochdi. Oyoqlarini tagiga qo'ydi, so'yib, qonni nima qilib kelgan. A, bo'ldi, so'yama. Borib turdi. Yo'q. Odam 11da keldim man. Abitda soat 1da keldim man. 1da. 217, 19, 20, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Shu kuni bo'ladi. Men sanab Mana Diloramlar 7, 8, 9, 10. Zariflarga yetkazma. Qancha qachon puli ko'payguncha olib turaveramiz. Nechigacha borasan? Kerak debda. Ana Yo, o'zimizga yeb ichishimizga sizniki, Dilmurod, qilaychi. Yetti.